Assalomu alaykum qarindoshlar. Javada asosiy yuridik darsimizga xush kelibsiz. Bu bizning 3-sinflik darsimiz. Biz oldingi qitimliq darsimizda Javada tunji qitim programma yozgandik. Oddiy programma, masalan, Salom dunyo degan xatni kirgizib, uni besib chiqargandik. Unda bu qitimliq darsimizda shu oldingi sinf darsining oxirini so'zlaymiz. Men unda Eclipse'ni ochay. Oldingi qitim biz oddiy bir programma yozgan, ya'ni Salom dunyo deb. Qarsanglar biz shu yozgan biz kirgizgan sonliq ma'lumotlarni qanday besib chiqarishdan foydalanib, ya'ni system out println buning o'zi bir metod, besib chiqarish uchun ishlatiladigan metod. Hamda buni qarsanglar Salom dunyo bugun dushanba deb qanda ustidik usti, ostidik osti bo'lib keldi, shunami? Unda esa men yangi bir class quray. Oldingi qitimliq package day1 men buni yaxshi turga ayirish uchun qanday package qurib oldim. Bugungisini qanday yana bir package qurib day2 day. Ondan keyin bir class quramiz. Java uchun cho'qim qanday bir class. Buning ismi demo bo'lsin. Yoki qolgancha qo'ysam bo'ladi. Osmon deb qo'yay. Hozir public static void main, ya'ni asosliq metodni tanlab olsak, asosliq metod chiqadi. Bo'lmasa o'zimiz qo'limiz bilan qanday yozsaq bo'ldi. Qarsanglar bu ikkisini selishtirsak, ma'noda classning ismi bor osmon deb. Meyada package'ning ismi bor day2. Mana qarsanglar, mana day2ning ichida bu. Ma Salom dunyo degan qanda, ma day1 degan package'ning ichida. Hamda bu ikkisini qanday farqi bor degan chaqda biz kirgizmoqchi bo'lgan sonliq ma'lumotni yurgizish uchun qanday bir asosiy metod, ya'ni main method deymiz inglizcha. Mushning ichiga kirgizdik. Unda esa main methodni qanday yozamiz? Public static void main string. Mushni yezishni mashq qilinglar, yezib kuninglar. Qarsanglar, diqqat qilsanglar, Java bir xuddi bosh bilan badan qismi bor o'xshaydi. Ya'ni buning masalan classning ismi bor. Uning keyin badani bor, badanni bu budir tirnoq bilan ochamiz. Curly braces deydi inglizcha. Ondan keyin bu main methodning yoki asosiy metodning qanday? Buning beshi bor mana. Ondan keyin badani bor. Cho'qim badanni ochamiz. Bu Java'ning bir xususiyatining birisi. Unda bo'lsa, biz bir sonliq ma'lumotni kirgizmoqchi va besib chiqarmoqchi bo'lsak, qaysi metodni ishlatdik? System out println. Buning ichiga biz yozmoqchi bo'lgan qanday? Xatni kirgizamiz, masalan, bugun birinchi kun. Shunaqa. Men bir qolgan bir sonliq ma'lumot kirgizib qo'ydim. Bugun ikkinchi kun. Bugun uchinchi kun. Bugun to'rtinchi kun. Buni mang'izaylar. Mana qarsanglar, bugun birinchi kun, bugun ikkinchi kun, bugun uchinchi kun, bugun to'rtinchi kun deydi. Har birisi qanday qur tashlayotdi. Shunaqa qur tashlayotdi. Unda bo'lsa, biz hammani bir qur qilib aytgan bo'lamdi degan chaqda biz ln degan line'ning qisqartirilmasi ingliz tilida. Print ln degani shu qurni besib chiqardi demoqchi-da. Mush lnni o'chirib olsaklar, yangi qur asl olmaydi, hammasi bir qurlan bo'ldi. Qaranglar mana. Bugun bir kun, 2 kun, 3 kun deb. Farqi qanday? Tiklam bo'lash uchun
tik ve yan bulaşının farkı qanday? Ln tusiziq yoki ln bor yoki yo'q. Endi biz buni Java'da mesela biz ma'lum bir kodni yozdik-ku masalan. Mesela şun bir oddiy kod hisoblanadi. Shuni nima uchun yozganligimizni boshqalarga bildirish uchun, chunki ba'zi bir project, ba'zi shirkat ishlagan chog'da kod yozganda uning siz yolg'izlar ishlamaysiz. Nurg'un odamlar birlashib ma'lum bir project ustida ishlaydi. Shu vaqtida siz kodingizni yozib qo'ysiz, nima vajini yozganligingizni mana tushuntirib qo'ysiz. Masalan, menga bir kod yozdingiz deylik. Biz mana system print out ne? Sys out deb yozib, sys out. Control space yozsangizlar, bevoslam chiqadi va mana bu tiz chiqarishning usuli. Qo'lingizda yozsangiz ham bo'ladi yoki sys out deb ham chiqarsangiz ham bo'lardi. Masalan, ingliz yozatma. This is day 1. Nima uchun bir qo'rg'a yozib ketdi? Chunki malaning hech qaysida qanday ln yo'q. Printlam. Printning o'zi tik yozaverdi. Biz mishakka hech qanday tik yozaverdi. Bizning endi ostida-chi day 2 endi qanday? Mat yangidan yozildi, yangi qo'rdan. Chunki biz ma'ning oldida bir yangi qo'r yozilmadi. Mushuning o'zi yangi qo'rdan boshla degan gap. Ammo men oldida yozilmagan ekan, xuddi mushulan bislaganda qildi. Endi buning oldin tik qilmoqchi bo'lsa qanday? Mushuning bilan lam pastga tushitimiz. Yana men quruq bilan qilsangiz, qur atla demakchi. Print ln degan qur atlab bas demakchi. Hamda masalan men ma'ni nima ish yozdim deganni bildirmoqchi bo'lsam qanday? Men yozmanda chunki deb yozsam qizdirib oldi. Yana Java buni o'qiyman deydi. Ammo Java'ningki o'zining o'qiy oladigan tipga kirgizimgacha xatolik bilan chiqib qoldi. Java'ni buni o'qimay atlab o'tib ketish uchun qanday? Bir baho yozish uchun comment deydi inglizcha. Baho yozish uchun qanday qilamiz? O'qima, mening yozganimni o'qima deyish uchun ikki tal yan to'siq yozamiz. Endi Java o'qimaydi, biz xotirjaymazmiz. Masalan, chunki men qur atlatmoqchi. Nimish bekadimika ma quruq birini yozib qo'ydim deganda haq tushunmay qolgan bo'lsa, endi buni oddiy tushundi, lekin men eng oddiy misol oladim. Mana yozib qo'ydi. Ondan keyin Java'ni yurgizsak, bu yurgizaverdi. Men o'qimaydi bahona. Agar buni yozmasaqchi, bu Java mangmaydi. Qizdirib oldi mana. Xatolik va deb chunki men hech qaysi qoidaga tushmadi. Ben kodni taniyolmadi. Shunga biz qanday? Qo'sh yan to'siq bilan buni to'ni qo'zmaymiz. Java nim deydi? Nim deb tushundi, men yan to'siqni ko'rib, men o'qimaman, diqqat qilma, atlab ketib ketdi demakchi. Shunda deb tushundi. Endi biz masalan, ma'lumni ma'lum bir kodni yurgizmaslik uchun qanday qilamiz deganda, mushuning oldingamisiga qo'sh yan to'siq yozib qo'ysak, double slash deydi inglizcha. Buni o'qimaydi. Chunki nima ish qilmoqmi deganda, mening o'zi bo'shliq turibmi, yana men yerda qanday bir bo'sh yozib qo'ydim. Endi o'qiydi. Ma'lani o'qimaydi. Endi hammasiga birdan qanday? Birdan, masalan, o'lchasakmi birdan birdan o'chirish bir ovarchilikda. Buni biraqlam qanday qilamiz degan chaqda hamma tanlab command make shiltotqana command bilan yan to'siqni bossak, hamsi biraqlam tanlandi. Hamda buni yurgizsak, faqat mush kodlam yurdi degan gap. Hamda diqqat qilsanglar, buningda naql belgisi bor. Buni quotation mark deydi, inglizcha code, naql degan gap.
Bu nima ish qila olmaymiz degan chaqda Java biz sonliq ma'lumot kirgizganda, ya'ni mushunimiz bir sonliq ma'lumotda data deymiz inglizcha. Data. Biz data kirgizganda bu Java buning sonliq ma'lumotning tipiniga intayin yuqori o'lcham qo'yib oldi. JavaScript yoki Pythonga unda o'lcham qo'ymaydi, ha? Ya'ni bu nima demoqchi deganda, mush Javaga biz sonliq ma'lumot kirgizganda Java bizdan nima talab qildi? Son kirgizdikmi, harf kirgizdikmi, xat kirgizdikmi, yoki to'g'ri xato hukmni kirgizdikmi, partiya hatto son kirgizsakmi, butun sonmi, partiyami oshni aniq ifodalashimizni talab qildi. Ashunday darajada buning qanday sonliq ma'lumot tipiga bo'lgan talabi oshna daraja yuqori. Buningmi ortiqchilik afzalligi bor. Hamda nima degan chaqda biz xat kirgizmoqchi bo'lsak, jumla, so'z buni Java buni harf tizimsi deymiz. Buni Javada string deydi. Mushu sonliq ma'lumot tipi qanday? String bo'ldi. Masalan bir ism kirgizdim. Ism. Sen Uyg'ur IT degan bo'lsam, cho'qim qanday yerimasini chekit bilan yapimiz, tamomlaymiz. Qarasanglar, nima bo'lsa yerimasini chekit bilan, ha? Bu nim degan gap desanglar, mavo birinchidan Javaga, JVM ga nim deyapman desanglar, men harf tizimsi kirgizdim, men harf tizimsi deb tarjima qildim bu stringni. Harf tizimsi. Bu string degan o'zi tara degan gapda, tara deb men masalan tutaylik gitarni. Endi bu yerda ko'chirmani ishlatganda, mush bir tara bir qurg'i o'xshashqa, yana bir tekis yoki xat harfdan ortiq tuzilgan qanda harf tizimsi deb tushunsangiz bo'ldi. Bu ya'ni men kirgizayotgan bu sonliq ma'lumotning tipi harf tizimsi. Ya'ni bir so'z yoki jumla demoqchi. Deb Javaga aytma, Java ha deb qabul qilyapti. Agar meni demsam, qanday qildi? Qabul qilmaydi, qizdirib oldi. Sen buning tipini kirgiz deb. Shuni buning tipini kirgizma. Shunaqa? Endi buni men besib chiqarmoqchi bo'lsam qanday qilaman? Ash ism deb qo'ysamlar, masalan meni mana Uyg'ur IT degan xatni qana besib chiqadi. Masalan, this is day 1, this is day 2. Men ishlatmayman-da, ortiq chiqib oldi. To'xtatdi demoqchi bo'lsam qanda buni o'qima Java demoqchi bo'lsam, buning oldiga ishki yan to'sizni qo'yib qo'ysam, bu yurgisak chiqmaydi bu. Mana Uyg'ur IT mushulam chiqdi. Bu Java'ning qana bir qarsanglar nihoyat qulay. Keyin biz birlam yagizib qo'yib, masalan ismni. İsmini masalan Mahmudjon deb yozib, biz har qitim buni print qilgan chaqda ismni bilan bevosita chaqirsak, mushning o'zi chiqadi. Har qitim ism deb yozimsaqmi? Buning sonliq ma'lumot tipi nima? String. Cho'qim biz qanda quotation, ya'ni naql belgisini ichiga yozamiz. Bo'lmasa, buni yozmasak o'qimaydi, xatolik qizdirib oldi. Ham biz naql belgisini ko'rsak, ya bu mushna harf tizimsi yoki so'z xatgan deymiz. Naql tizimsi. Qo'sh naql belgisi, harf tizimsi, naql tizimsi debdimi? Hamda men ma'loni o'chirib o'tay. Birinchisi qanday? Birinchi harf tizimsi nima? Stringing. Nima? Birinchi sonliq ma'lumot tipi data type stringing. Data type deydi inglizcha. Sonliq ma'lumot tipi, mush biz kirgizgan sonliq ma'lumot tipi. Endi ikkinchisi biz son kirgizmoqchi-da. Masalan, yosh deylik, bir qancha yosh? 20 yosh degan bo'lsak, bu qizdirib oldi. Nima ish qizdirib oldi sanal Java? Buning sonliq ma'lumot tipi nima demoqchi-da, bu bizdan qizdirib olishga sabab. Shuni biz qanday? Bu son. Sonni inglizcha nima deydi desanglar? Integer deydi. Integer degan butun son degan gap. Inglizchadagi integer butun son. Buni qisqartib nima deb oldi desanglar? Sonni. Intlam deydi. Shunga
Men int kirgizdim demekçi. Qanda? Bu ne? Control ve boşluk knopkasını bassanlar sistema ses out'ni biz. Qo'laya yashlab kirgizib qo'ysak qanda? Mahmudjon 20. Chunki men ma'noni qildim, 20 deb chiqadi. Shunaqa? Sonliq ma'lumot tipini cho'qim ma'ni son int deydi. Mavi harf tizimsi string deydi. Aniq belgilaymiz. Masalan, men miyaga bir narsa yozay. Mahmudjon bu yil 20 yosh. Men ma'nimning sirtosh ketibman. Men asosliq metodning. Shuni qizdirib oldi. Cho'qim asosliq metodning ishiga ulash kerak. Qaranglar, mana chegirsam bu. Uni hech kelsa ko'maydi. Mahmudjon bu yil 20 yosh deydi, shunaqa. Endi men qanaqa qilmay deganda, bundan keyin nima yozsam, mush Mahmudjon degandim qo'lim yozib yurmay, faqat ism deganlarni qilish uchun buni men Mahmudjon chiqarib o'tibman. Men oldiga ism, chunki men miyaga qurib oldimga mana ism. Qo'shash belgisi qo'shivat. Endi men 20 yoshnichu. Buni chiqarib o'tib, bu yergim qo'shash belgisi u yosh. Endi maya qarsanglar, men qizdirib oldi. Shunga buni aytib o'tamiz. Ya'ni bu qo'shash degan ashuni qetib olamiz, hammasini qetib qilamiz demoqchi-da. Buni besib chiqarsam, mana Mahmudjon bu yil 20 yosh. Mashqis chaplashib oldi shunaqa. Ham nima chaplashib oldi degan chaqda, chunki biz miyaga cho'qim bir bo'shliq qo'yib qo'ymsak, chaplashib oldi. Mana Mahmudjon 20 yosh. Hamda biz ma'ni o'zgartmaymiz. Faqat Mahmudjon bu yil 20 yosh. Masalan, Sametjon bu yil 30 yosh deganni o'zgartmoqchi bo'lsak qanda, biz faqat miyadlam o'zgartib qo'yamiz. Mana o'rniga Sametjon va 20 ni o'rniga 30 deb kirgizib qo'ysak, ma'ni o'zgartmaymiz a. Bu almışıp chiqaverdi. Mana Sametjon bu yil 30 yosh deb. Bu bir oddiy bir programma. Hamda biz yana bir sonliq ma'lumot tipi bilan tanishaylik. Harf. Java'da harf tizimi bilan harf o'xshamaydi. Harf tizimini string deydi. Harfni-chu inglizcha character deydi. Character degani harf degan gap. Masalan, A, B, C, D degan qanda character bu. Buni qanday qilsanglar qisqartirib char deydi. Ash characterni qisqartib char deydi. Buning sonliq ma'lumot tipini. Masalan, birinchi harf deb bir ism qo'yaylik. Birinchi harf nima? Uyg'ur tilidagi yoki ingliz tilidagi. Birinchi harf A shunami? Mansaq ma'lumot chunki qizdirib oldi. Nima deganda to'ylikda xatolik o'tkazdik. Birinchidan biz yozgan, bu kirgizgan bu sonliq ma'lumotning tipini belgilamadik. Buning tipi harf. Shunqanda char deb yozamiz. Qaranglar, sonliq ma'lumot tipi bundoq qizg'uch, men qizlarang emas, endi qanday rangga buni qizg'uch demdik. Chiqib turdi. Sonliq ma'lumotning tipini yozdik. Hamda men kirgizganda diqqat qilsanglar, harf tizimi yoki stringda biz qo'shni aql belgisi olgandik shunaqa. Mush qo'shni aqlni farqlantirish uchun, stringdan farqlantirish uchun Java qanday qildi?
taq naql belgisi alamiz. Anandan keyin mangadi. Bunda birinci harf ama isim bek uzun qo'yib tutibman. Qolgancha isim qo'yib olsak bo'laverdi bu yerda. Mana bu saqanda mangmidi endi mana ey mana ey chiqdi demoqchi. Bugun tanishadigan 4-chi soliq ma'lumot tipi qanday? 4-chisi deganda biz ma 2-chisini nima deb bilgandik? Butun son int. Endi hatta bu Java shu qadar qattiqki buning soliq ma'lumot tipi bo'lgan o'lchami. Aş son butun son yoki parcha sonligini aniq so'raydi. Biz ma butun son ma. Endi parcha sonni inglizcha parcha sonni nima deydi? Float deydi. Mush float degan uyg'urchada kesir degan gap. Kesirlik son bor. Float deydi. Shunga bir son bo'lib qolsa, bir son bor deylik, uni 12 butun, masalan, pay bor 3,14. 3,14 desak, buni cho'qim 20 chekdan taqaymiz. Buning data type deydi inglizcha. Soliq ma'lumot tipini, masalan, int butun son desak, bu yana qizdirib oldi. Bu javob biladi bular. Yolg'onga qilma, bu butun son emas deydi. Shuni qanaqa qilamiz? Bo'pti, float deymiz. Float degan nima? Partisan. Endi biz diqqat qilsak, bu partisan ichida yana ikkiga ayrildi. Qanday ikkiga ayrildi desanglar? Double degan qo'sh degan gap yoki bu yerda bumi kesir sonni qanday? Ya'ni partiyani double bilan ifodalaydi. Endi bu float bilan double ning qanday farqi bor desak, ma 3,114 ni double bilan bevos o'qiy oladi. Double buning aniqlik darajasi, aniq ko'rsatadiganni qanday? Yuqori. Mesela maaşikisida biz float ishlatgan bo'lsak, ma'ning float, ma'ning double ishlatgan bo'lsak qanday? Buni ishlatganni farqlantirish uchun qanday? Double ga qanday? Menga d deb qo'yamiz farqlantirib. Normalda olmasak ham bo'ldi. Mesela ikkisini taqishtirib olib qolsak, ma'ni biz chiqarmoqchi bo'lsam, son ma'ni biz chiqarmoqchi bo'lsam qanday? Son 2. Mana ishlatsa 3,14. Biz floatni ishlasak, f ni double ishlasak deydi. Lekin normalda unda deb olmaymiz. Faqat ko'pincha ishlatganda bu ikkisini qanday? Double ni ko'proq ishlatadi. Masalan, boshqa partisan olmoqchi bo'lsak qanday? Double masalan bahasi bir narsaning bahasi 999 deb qo'ydik o'taqa. Mushunda partisan ko'pincha holda shu bahani ifodalash uchun qanday? Kesir son ifodalaymiz double. Odatda Java'da biz eng ko'p qo'llanadigan shu sonliq ma'lumot tipi double, float bilan double ni seçtiğin chog'da. Endi float degan qanday? Masalan, float bahasi ikkinchi bahasi qanday? Intan qanday cho'ng ashliqi parchaning eng aniqlik darajasi manchinchi kesirgicha soniga chiqanda cho'ng ashunda ifodalamoqchi bo'lsa qanday? F bilan lam yozib qo'yamiz eng oxirga.
Bu float bo'ldi. Hamda double bilan floatning qanday cho'ng qaysi cho'ng deganda double cho'ng. Masalan, double texim ko'p partizanni ala oladi demoqchi. Qayergacha ala oladi qaranglar. Bahası Pütüllü bettim hani. Kanda 10 deplam. Hazır fakat 102 bilib olsanglar bo'ldi. Men kelarki soatlik darsda texim to'liq so'zlayman. Hozir 5 ni bilganda shunaqa. Hamda 6-si hükümlük belgisi, hükümlük tipi var. Mesela bir narsaning to'g'ri xatoligini ifodalaydigan. Yo'q, degandek qilib ba'zi ishlaydi. Buni boolean deydi. Shu bool degan odam 19-asrda buni keşif qilgan, shuning nomi bilan qanday boolean deydi. Masalan, boolean odatda true yoki qanday false xato. To'g'ri, xato deb ham shikilga ayrildi. Shunga boolean b yoki xohlagancha bir nima olsak bo'ldimi yoki? True. To'g'ri demoqchi. Masalan, nima ishlatmoqchi desanglar? Bir, ikkidan kichik shunaqa. Bir ikkidan kichik qo'y. True mana, to'g'ri deb chiqdi. Agar men 1 ni 2 dan cho'ng deb qo'ysam-chi? False deb chiqdi, xato deb. Qanday? Mushu biz kirgizmoqchi bo'lgan qanday? Sonliq ma'lumot tiplari. Buga o'rganmoqchi bo'lgan. Bugungi darsimiz mushagicha. Kelarki qismliq darsimizda buni texim tafsiliy so'zlaymiz. O vaqtda bu sonliq ma'lumot tipi, data type 2 ga bo'lindi. Birisi qanday? Dastlabki, eng dastlab qo'llangan ibtidoiy sonliq ma'lumot tipi primitive data type deydi. Eng ibtidoiy dastlabki. Yana birisi-chi non primitive ibtidoiy bo'lmagan qanday sonliq ma'lumot tipi. Shuni o'rganamiz tafsiliy. Hozir faqat sizlarda yuzaga tonish bo'lsa bo'ldi. Darsimiz mushagicha tushunmagan nuqtalar asosida ingliz shakl qoldirib qo'ysangiz bo'ldi. Rahmat.